Инсон ва табиат. Уларни бир-биридан айро тасаввур этиб бўлмайди. Орамизда шундай одамлар борки, ёввои оламга дўст тутиниб яшайди. Масалан, илонлар билан. Буни эшитиб этингиз жунжиккан бўлиши мумкин ва бу табиий. Ачларча жонзотларнинг бу тури сабабсиз инсонларга тегинмайди. Қолаверса, илон заҳридан табобатда кенг фойдаланилади. Навбатдаги лавҳамиз Самарқандлик морбоз Алишер Ярматов ҳақида. Самарқанд viloyatining Nurobod tumanidagi bepoyon tog' va adirlar bag'rida joylashgan Jom qishlog'ida yashovchi Alisher Yarmatov yoshligidan ona tabiatga, hayvonot dunyosiga qiziqib keladi. Umrining 50 yildan ortiqrog'ini qushlar va ilonlarni parvarishlashga bag'ishlay etgan bu fidoi qalb sohibi yoshligidan morboz bo'lishni ko'ngliga joylagan. Internet bo'lgandan keyin yoshlik davrida har bir inson nimada bilmaga qiziqadi. Mening ishqim 7-8 yoshligimdan ilonlarga tushgan. Yoshligimda men uyga ilon olib kelardim. Xuddi ilonlar bilan suhbatlashganda birga o'tirardim, ularni juda yaxshi ko'rardim, lekin o'ldirmas edim ularni. O'sha mehr menda mana endi hozir kungacha davom etib kelyapti. Endi buni hozirgi kunda 67 ga kirgan bo'lsam, demak bu 60 yildan beri shu ilonlar bilan birgaman men. Albatta, ilon deganda hammada qandaydir qo'rquv paydo bo'ladi. Lekin ilonga ham agar muomala qilishni bilsangiz, ilon juda ham behozir, juda yaxshi hayvon. Morboz Alisher akaning hayvonot dunyosiga, ayniqsa ilonlarga bo'lgan qiziqishi farzandlariga ham o'tgan. Uning 2 nafar o'g'li va qizi, qolaversa barcha nabiralari hamda uyida parvarishlanayotgan qushlar va ilonlar bilan do'st tutinishgan. Ilonlarga qiziqish ortgandan keyin ham qushlar bilan ham ilonlar bilan ishladik. Zapark tashkil qilganmiz. Bu yerda hozir 10 turdan ko'proq qushlar, ilonlarning 3 xil turi, bo'ri, jayra, shunaqa hayvonlar olib kelganmiz. Fazan tusda o'qting ham boshqa yurtdan keltirilgani bor. Ular shu yerda saqlanyapti. Shu O'zbekiston xalqiga, shu qishlog'imiz dam olish uchun sharoit yaratganmiz shu yerda. Xudo xohlasa keyinchalik bu yerdan shifoxona ochish niyatimiz bor. Giyohlardan dori tayyorlab insonlarni davolash niyatimiz bor. Yirtqich hayvonlar yoki zaharli ilonlar bilan muomala qilinganda albatta xavfsizlik qoidalariga rioya etilishi talab etiladi. O'tgan yillar davomida morboz Alisher Yarmatovni 1-2 marta emas, naq 30 marotaba zaharli ilonlar kobra va kulvor chaqqan ekan. Shunga qaramasdan Alisher akaning ilonlarga bo'lgan mehri baland. Yana bir e'tirofli jihat shundaki, mashhur morboz haqida respublika va xorijiy davlatlarning ijodkorlari tomonidan bir necha bor film va ko'rsatuvlar ham tayyorlangan. Xalqimizni ona tabiatga bo'lgan mehr-muhabbatini oshirish, qolaversa, o'sib kelayotgan yosh avlodni hayvonot dunyosi bilan yaqindan tanishtirish maqsadida 2018-yilda Alisher aka Jom qishlog'i hududiga kirishda mo'jazgina hayvonot bog'i tashkil etdi. Hayvonot va qushlar dunyosini ko'rish uchun bu yerga nafaqat Nurobod tumani, balki viloyatimiz hamda qo'shni Surxondaryo, Qashqadaryo, Navoiy, Jizzax viloyatlaridan kelayotgan mehmonlarning keti uzilmaydi.